Charchab ketdim jodida qilur. Bitta дробилка bersangiz bo'lmaydimi? Ha, bo'ldi, muammomi? Bitta knopkani shunday bossan, o'zing endi maydalab beradigan дробилка olib beraman senga. Jigar, uyda 10 ta, 15 ta qoramolim bor. Ana jodida ish qilaverib, meni ham, bolalarimni ham qo'lim qavarib ketdi. Shunday apparat bo'lsinki, tugmachani bossam, o'zi maydalab bersin, ham hashaydi. Bormi sizda shu narsa? Aka, siz Nurafshonda turibsiz. Ha. Shuni bilib qo'ying. Bizda universal дробилка lar bor. Nurafshon, oldingi nomi Oyimchami? Ko'pchilik Ha, Oyimcha oldin bilan Oyimcha taniydi. bo'lgan, hozir Ha. Nurafshon Nurafshon. shaharchasida Hop, nima bu? Aka, bu Metallic дробилка lari universal hisoblanadi. Hop. U yem, xashak, don, hamma yoqni chiqaraveradi. Ishi? Ha, boshqa viloyatlarga, tumanlarga borib, дробилка reklama qilib o'tirganman. O'zimizni Nurafshonda ukalarimiz bunaqa hunari bor ekan. Nechi pul narxlari? Aka, 4 kilovatli alyuminligimiz hozir Ramazonga aksiya qilib qo'ydik. Hop. 1 900 000 so'm. Hop. O'sha 6,5 kilovatli alyuminligimiz mahaviyligi bor, 2 100 000 so'm. Hop. 6,5 kilovatli misligimiz bor, 2 300 000 so'm Ramazonga aksiya qilib qo'ydik. Aka, bitta mahaviylarni tanishtirib yuboraylik. Mahaviysi tishi bilan 9 kilo. Hop. Стена lari 8 lik turbadan bo'lgan, aka. Birov bunaqasidan qilmaydi. Bundan tashqari buni yotqizib olib chiqarsalar ham bo'laveradi. Qulayroq. Qulayliklari, ha. Ha. Bundan tashqari 3 xil насадка si bor. O. Xo'sh, bir Demak, hozir sizni narxingiz Ramazonda hamma joydan narxni tushirdingiz. Xudo xolasa shunaqa, aka. Bu qo'yda oxiri. Oxiri. Hop. Bu molni oxiri, aka. Molni oxiri. Bu somon yutadigan. O. Bular yig'ilib chachiladigan qo'yxona. O. Suv qo'yadigan paqirlar qo'shib beriladi bonusiga. Yo'g'i? Ha. Aha. Narxlar xudo xolasa bexijolat. Narxi aytiladimi yo nechi pul? Ularda 1 700 000 qilib beryapmiz Ramazon oyida. Hali videoda atlar signalchalik eshitdi. Ham bug'doyni, poyani, somonni, makkani maydalab yuboradi, anig'i. Ha. Bundan tashqari, aka, motoriga 1 oy, Hop. сварка siga 1 yil garantiya beramiz. Bemalol ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qilinglar, Metallix xizmatlaringda. Akalarimiz chehralarini eslab qo'yinglar. O'zimizni mana lokatsiyani aytadigan bo'lsak, o'zimizni Qo'shtepa, Marg'ilon, Farg'ona, vodiy territoriyamiz kelishlaring. Bu tarafimiz Qumtepa Kuriydan kelyapsiz. Bayt Nurafshon MFga kiraverishi, ha, to'g'rimi? Центр i, Центр i, 3 chorraha bor, 3 ko'cha, mana shu yerda o'zi yo'l bo'yida qo'y qo'ra hamma narsa bo'ladi. Ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qilinglar va Metallixdan to'liqroq ma'lumot olib, дробилка larni xonadonlarga olib boringlar.